بسم الله الرحمن الرحيم. قطن قلقمز قلتو ده قلقمز خوب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على رسول الله وبعد كريل ايش ان يوبيل اولدين درس لده چقي يبتم حماس يخشمه سوال يوغم اولدين درس بويجه قانا كت كم سوقي. بسم الله. قلت وقال النووي رحمه الله في شرح صحيح مسلم بعدما نقل كلام المازري مازري مقلد مازري مقلد اكرا اسم ممكن بو كشي سلفتن حسابلانادي جودا كاتتا اولم بو كشي ها المعلم وكلام عيادي في شرحه قال لو كان كذبا لا تورية فيه لكان جائزا في دفع الظالمين وقد اتفق العلماء على أنه لو جاء الظالم يطلب إنسانا مختفيا ليقتله أو يطلب وديعة للإنسان ليأخذها غصبا وفعل ذلك وجب على من علم ذلك إخفاءه وإنكار بعمله إخفاءه بلد وجب أن أفعل قلمس وهذا كذب جائز بل واجب لكونه في دفع الظالم فنبه النبي صلى الله عليه وسلم على ان هذه الكذبات ليس ikkalasi ham joiz kazibat kazabat ikkalasi ham o'shani qo'yib qo'yibdi xo'p kazabat laysat dakhilatan fi mutlaq al-kazib mazmum ha bismillahir rahmanir rahim robbi shrah li sadri va yassir li amri va hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Navbatdagi darsimiz demak hujjiyati af'alir rasul sallallohu alayhi vasallam ya'ni ismat ma'sumliklari to'g'risida usuliy va hadis ulamolarining mavqifiga ko'ra payg'ambar alayhi salatu vasallamning fe'llari hujjat. Nabiy alayhi salatu vasallamning fe'llari hujjat bo'lishligi uchun birinchi talab qilinadigan narsa nima edi o'zi? Ismat edi. Pok odamga, ya'ni hech qanaqa gunohi bo'lmagan insonga ergashishlik. Ya'ni xatosiz ma'noda. O'shani hujjat haqida ketyapmiz. Payg'ambarlar haqlarida Ibrohim alayhi salatu vasallamning Misr o'lkasiga borganlarida Namrudga Sora onamizni, ya'ni o'z ayollarini singlim deganlari haqidagi gap. Singlim degan gaplari haqida Imom Navaviy Muslimning sharhida, Sahih Muslimning sharhida keltiradilarki, Mazariyning Mu'limda keltirgan kitoblaridan tashqari bu Qozi Ayozni o'sha sharhlariga keltirgan kalomdan keyin aytgan ekanlarki, Imom Navaviyning gaplari. Agar o'sha vaziyatda ya'ni qarshilarida zolim o'z haqqini talab qilib, ya'ni nohaqdan jonni talab qilib yoki molni, ajzni, obro'ni talab turgan paytida o'sha joyda tavriyasi bo'lmagan vaziyatda ham yolg'on joiz. Tavriya nima edi? Bitta gapni gapirasiz, siz boshqa ma'noni qasd qilasiz, narigi tomondagi odam boshqa ma'noni qasd qiladi. Shuni tavriya deydi. Shunaqa qilmay aytganda ham bo'laverardi. Ya'ni seni singlim deyman. Sen dindagi singlimsan. Lekin ayolimsan nikohimdagi. Lekin dindagi singlimsan deb qasd qilamiz buni. Bu tavriya bu. Shunaqa demasdan turib ham singlim deb yolg'on gapirsa bo'ladigan vaziyat. Nima uchun? Fi daf'i zolimin. Zolimlarni bundan o'zini mudofa qilish uchun. Ulamolar ittifoq qildilarki, agar zolim bir narsani bekitib turgan insonni, insanan muxtafiyan, bu muxtafiyan insonning sifati, bir narsani bekitib turibdi, yashirib turibdi. O'sha yashirgan narsasini bilsa, nima qiladi? Zolim uni o'ldiradi. Mana shu o'lim aniq bo'lsa yoki insondan bir narsani talab qilyapti, uni bersa g'aspan tortib oladi. Shunaqa vaziyatlarda yolg'on joiz, balki deyaptilar, vojib.
rost gapiraman, men haqni gapiraman deb nima qilib birovni irziga, birovni molini talofatga uchrashligiga joiz emas. Xo'p. Vajib ala man alima annahu ikfa'uhu va inkaru ilmi bihi. Bilib turib o'sha narsani bekitishligi yoki bilib turib yolg'on gapirishligi joiz. Va hada kidbun jaiz. Bal vojib deyaptilar. Balki vojib. Nima uchun? Zolimdan mudofaalanish uchun, saqlanish uchun. Nabiy sallallohu alayhi va sallam mana shunday yolg'onlardan ogohlantiryaptilar. Unda ya'ni o'sha shunday yolg'onki ichida hech qanaqangi tavriyasi yo'q bo'lgan yolg'onlarni aytyaptilar kadibat deganda. Mutlaq zikr qilyaptilar. Uni ham asli joizligi kelib chiqadi. Chunki qarshisida zolim turibdi. Zolimdan mudofaalanish uchun yolg'onga ijozat bor. Xo'p. O'sha yolg'onga kirmaydi, mana shu yolg'onlar. Yolg'on u joiz yolg'on. Masalan, yolg'onlar haqida mazmum yolg'onni mutlaq hammasi mazmum, ya'ni tanqid qilingan, Alloh taolo qaytargan. Favaylul lil mukazzibin degan mutlaq. Yolg'onchilarga Alloh jahannami bo'lsin, vayli bo'lsin degan. Lekin o'sha yolg'onlar ichida istisno bor. 3ta o'rinda yolg'on joiz. Bittasi shu mana. Tushunarlimi? Bunda tavriya ham shart emas. Lekin payg'ambarlarning maqomiga munosib payg'ambarlar o'shnaqa vaziyatda ham tavriyani imkoni bormi? Gapirib to'g'risini iroda qilish imkoni bormi? Shundan foydalanyapti ya'ni. Bu yerda vojib deganda faqat ana tavriyani aytyaptimi yo mutlaq? Yolg'on vojib. Ha, chunki yolg'on bitta zarar. Joningizni himoya qilish ikkinchi zarar. Ahafud dararayn ehtimoli, ya'ni zararning yengilrog'ini olish vojib bo'ladi. Endi mana shu o'rinda yolg'onni mana shunaqa vojiblari to'g'risida ulamolar taftish ham qilgan. Qandaysi vojib bo'ladi, qaysinisida yolg'on gapirmaydi. Masalan deylik, o'zining joniga tegishli bo'lgan vaziyatlarda yolg'on joiz. Bunga Ammor ibn Yosirni misol keltirilgan. U kishi yolg'ondan qalblarida iymonlarini sobit qilib yolg'on gapirganlar, vaziyatdan chiqib ketganlar. Alloh taolo illa man ukriha va qalbuhu mutmainnun bil iman deb oqladi u kishini. Majburlanganda og'zidan chiqib ketgan gap, qalbida iymon sobit turibdi, uni kechirdi Alloh taolo. Lekin o'sha vaziyatda u joiz edi, joiz edi unga. Xuddi o'sha vaziyatni Bilal radhiyallohu anhu qabul qilmaganlar. Bilal radhiyallohu anhu ahad deb turaverganlar. U kishini ham o'limga yaqin borib qolgan. Deb turaverganlar. Bunaqa vaziyatlarda har doim Ammor ibn Yosir misol keltirilavermaydi. Bizni ummatni ichida Bilol ham bor. Endi ulamolar mana shunaqa vaziyatlarda aytishadiki, masalan, birovni haqqiga tegishli vaziyatlarda nima qiladi? Sizdan yolg'on guvohlik talab qilinyapti. Yolg'on guvohlik bersangiz, birovga tajovuz bor. Joniga, moliga. Bunaqa paytlarda yolg'on gapirilmaydi. Joiz ekan menga deb. Chunki talofat sizga emas. Boshqaga ketyapti. Mabodo o'shnaqa vaziyatda majbur bo'lib qolsa, Ibnoy salam zolim, sodiyo shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, nima bo'laradi? Zulm nima o'zi? Zulm desa, zulm asli eng kattasi shirk. Allohga shirk keltirishlik eng kattasi zulm. Lekin birovning haqqiga tajovuz zulm bo'ladi. Birovning haqqiga egalik qilishlik zulm bo'ladi. Har qanday vaziyatda. Xo'p. واشتهر بين العلماء حسنات الأبرار سيئات المقربين وقد أسند هذا القول خطيب في تاريخه ومن طريقه ابن أساكر إلى شيخ القدوة أبي سعيد أحمد بن عيسى الخراس بلفظ ذنوب المقربين حسنات الأبرار وعزها عزاها القرطبي في تفسيره الى الامام جنيد في لفظ المشهور باللفظ المشهور الله اعلم ulamolar o'rtasida hasanatul abror sayyiatul muqarrabin degan gap mashhur. Hasanatul abror degani yaxshilarning yaxshi insonlarning bir sifati bilan sifatlangan insonlarning yaxshiliklari, ularga yaxshilik sanalgan narsalar muqarrab bandalarga, Allohga yaqin bo'lgan ya'ni azimatni mahkam ushlagan, Allohdan eng yaqinlikni iroda qilgan odamlarga nisbatan ular sayyiat deyiladi. Yaxshilik deyilmaydi. Bu mashhur gap ulamolar o'rtasida. Buni Xatib Bag'dodiy o'zlarining Tarixil Bag'dod asarlarida sanadini aytgan ekanlar.
ibn Asokir ham o'zlarining tariqlaridan rivoyat qilib buning sanadini aytgan ekanlar. Kimga bergan ekanlar? Shayx Qudva namuna bo'lgan zot Abu Sa'id Ahmad ibn Isa al-Xarras. Tasavvufni eng katta shayxlardan bular. Eng katta shayx tasavvuf sufiylikni eng katta shayxlaridan. Bu kishiga sanadni bog'lashgan ekan, u kishining matnlari boshqacharoq ekan. Zunubul muqarrabin hasanatul abror degan ekanlar. Muqarrab bandalarga nisbatan gunoh deyilayotgan narsa abror bandalar uchun savob bo'laveradi. Tushunyapsizmi? Buni Qurtubi o'zini tafsirida azaha degani, ya'ni nisbat berdi degani. Shunga tegishli dedi. Kimga tegishli dedi? Imom al-Junayd al-Bag'dodiyga. Junayd Bag'dodiy ham, Junayd Bag'dodiy ham tasavvuf shayxlarining eng kattalaridan. Hech bitta inson shu bugungi kunda tasavvufni bugun ko'rkorona qolalayotganlar ham bu zotlar haqida hech narsa deya olmaydi. Tasavvuf shulardan kelyapti asli. Tasavvufni yo'q deganlar bularga til tegizyapti o'zi. Tasavvuf shulardan kelgan. Shular zikrning san'atlari to'g'risida, shular zikrlarning sanoqlari to'g'risida, shular samo to'g'risida, bir qancha narsa to'g'risida o'sha ya'ni imomlar, Junayd Bag'dodiylar, ya'ni bu gaplarni gapirishgan. Xo'p, mana shu gap ham mashhur lafz Junayd Bag'dodiyga tegishli degan ekanlar Qurtubiy. Xo'p. Alanna nabiyyana sallallohu alayhi va sallam qad qala fi riwayati allati saddartu zikraha lam yakzib Ibrohim an-nabiyyu alayhi salam qattu illa thalatha kadhibat. Sintani fi zati Allah qawluhu inni saqim va qawluhu bal fa'alahu kabiruhum hadha. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan yuqorida keltirgan rivoyatimga ko'ra u kishi aytadilarki, Ibrohim alayhi salatu va salom hech qachon yolg'on gapirmadilar, illo 3ta yolg'oncha bor. Ikkitasi Allohning zotida inni saqim dedilar bittasida, ikkinchisida balki mana bu kattasi qilgandir deb butni kattasini ko'rsatdilar va bittasi Sora onamiz haqlarida bo'lgan kazibatlardan bittasi. Xo'p, bularning mana shu mana shunga ko'ra mana ya'ni yolg'onni nisbati yolg'on deyilyapti-yu, muqarrablarga nisbatan uni ya'ni biz nima deymiz, ya'ni rostdan ham yolg'on gapirsa bo'laveradigan o'rinda ular kinoya qilib o'tib ketyapti, ya'ni tavriya qilyapti, boshqa yo'l qilib qilyapti deyaptilar. Xo'p. هذا اعتذار من نبينا عن أبيه إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام يقول ثنتان في ذات الله وهذه الواحدة التي هي في شأن سارة إنما هي أيضا مدافعة منه عن حكم الله تعالى الذي هو حرمة صارة على جبر على الجبار كما قال القرطبي في المفهم مفهم شو Sharh Sahih Muslim de bu Sahih Muslim sharhi bu kitob ha. Fama ala zalika anna thalatha tahaqqum. Fama ala zalika anna thalatha tahaqqum va difa'un anil haqqi. An haqqin. Xo'p. Mana mana shu Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zlarining bobolari bo'lgan Ibrohim alayhi salatu va salomning uzrlarini, e'tizorlarini keltiryaptilar. Aytayaptilarki, ikkitasi nima? Allohning zoti haqida va bittasi Sora onamizning hurmatlari, shanlari haqida. Asli Sora onamiz haqlaridagi ko'rinishda yolg'on ko'ringan jumla ham Alloh subhanahu va taoloning hukmini mudofaasi uchun edi. Ya'ni birovning haqqini himoya qilish Allohning buyruqlaridan biri u ham. Uni ham mudofaasi shuning uchun edi. Bu nima edi? Jabbordan Sora onamizning hurmatini muhofaza qilish, mudofa qilish edi. Qurtubiy ham mufhamda buni keltirganlar va mana shu uchtani ya'ni umumiy natijaga ko'ra haq ekanligini aytganlar va mana shu mudofaa haqdan, ya'ni haq mudofaalardan sanalganini gapirganlar. Xo'p. وقد جاء ذلك مفسرا في غير صحيح صحيح مسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما فيها كذبه الا يماحل بها عن الاسلام نبي صلى الله عليه وسلم دان يعني قاضي اياس aytadilar imom navaviy qola qozi iyos va navaviy ikkalalarining o'tgan kalomlaridan
boshqa joyda aytadilarki, ya'ni sahih Muslimning sharhidan, ya'ni sahih Muslimdan boshqa rivoyatlarda ham Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan bu haqida ya'ni mufassal ba'zi rivoyatlar kelgan. Ya'ni payg'ambar alayhi salatu vasallam aytganlarki, mana shu kazibatlar bor-ku, yolg'onlar nima uchun edi? Nima uchun? Illa islomning yumahili uchun, yumahil yudafi, muhofazasi uchun edi. Mudofaasi uchun edi degan rivoyat. Lekin bu rivoyatda zaiflik bor. Qani o'qiylikchi davomini? Qutu hazal hadis rawahu at-Tirmiziy va qala Hasan ay li ghayrihi Abu Ya'la min tariq Ali ibn Zayd ibn Jud'an Abi Nabrata an Abi Sa'id al-Khudri fi hadis ash-shafa'ati at-tawil bi lafzin ma minha kizbatun illa ma hala biha 'an dinillah. Rawahu Tayalusi. وأحمد من طريق حماد بن سلمة حماد بن سلمة عن ابن جدعان عن أبي نضرة عن ابن عباس بلفظ والله إن حاول بهن إلا عن دين الله حرف لفظ حاول في فتح في الفتح إلى جاد. خب من شو حديث يبتلر مصنف حفظه الله إمام ترمذي ده رواية قلنجان إمام ترمذي حسن ده يبتلر حسن لغيره. Ya'ni boshqa ya'ni hasan yoki sahih hadislarning ishorasi bilan quvvatlab hasan lig'oyrihi bo'ladi. Sahih darajasiga chiqmaydi-yu, zaifdan baland bo'ladi u deganlar. Abu Ya'la ham Ali ibn Zayd ibn Judondan rivoyat qilgan deyaptilar. Buni alohida keltirayotganlarining sababi bor. Ali ibn Zayd ibn Judonda Imom Zahabiy juda ajoyib gaplarni gapiradi bu odam deganlar. Ajoyib manokirlarni gapiradi deganlarda. Shuning uchun biroz anaqasi bor. Yana kim bu kishi haqida? Menimcha Buxoriy bo'lsa kerak, zaif deganlar. Bu kishini Ali ibn Zayd ibn Judon. Ya'ni hadis tariqasi to'g'risida, lekin bu kishi mana shu zaifligi yuzasidan hadisni sahih emas, hasan li g'oyrihi deganlar. Boshqa yuqorida keldi hasan, Imom Muslimdagi hadis. U buni quvvatlab hasan li g'oyrihi bo'lyapti. Abu Nadradan u kishi Abu Sa'id al-Khudri sahobi jalil radhiyallohu anhu dan uzun shafoat hadisi ichida ma min hakizbatun o'sha 3 ta yolg'ondan birortasi yolg'on emas illa hammasi nima uchun Allohning dinini muhofazasi uchun bo'lgan edi. Tayalusi ham rivoyat qilgan ekanlar, Ahmad rivoyat qilganlar, Hammod ibn Salamadan, u ham mana Ibn Judondan bu kishi ham. Abu Nadradan, Ali ibn Abbasdan o'zi ibn Judon Anas ibn Malikning o'g'lidan rivoyat qiladi ko'pincha. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ning o'g'lidan rivoyat qiladi. Ko'pincha Anas ibn Malikka boradi rivoyatlarda. Bu yerda Anas ibn Malik yo'q. Sa'id ibn Khudriyga Abu Sa'id al-Khudri va Ibn Abbas radhiyallohu anhu molarga boryapti bu kishining tariqalari. Unda nima deyaptilar? Vallohi payg'ambar alayhi salam Allohga qasamki, ularning hammasida faqat va faqat Allohning dinini muhofazasini qilgan edilar Ibrohim alayhi salam. 3 ta yolg'on hayotlarida bo'ldi, 3chalasida ham Allohning dinini muhofazasi uchun. Shaxsiy manfaat uchun bo'lmagani yo'q. Endi fathda bu fath Ibn Hajar Asqaloniyniki Buxoriyning sharhida. Buxoriyning sharhida Ibn Hajar bu hadisni keltiryaptilar. Ya'ni u kishi havalani o'rniga jadala, ya'ni mujodala qilyapti, ya'ni mudofaa ma'nosi ham bu ham. Jidal o'zi mudofaa uchun bo'ladi. O'sha lafzdan keltirganlar. Xo'p. Subhanallohu Ahmad min tariqi Hammad ibn Salamata an Sabid Bunani an Anas ibn Malik wa ahala lafzahu ala lafz ibn Abbas. Hakasa Muhammad ibn Nasr al-Marwazi fi ta'zim qadr as-salat fa rawahu awwalan min tariq Hammad an Thabit an Anas wa saqa lafzahu bi tamamihi thumma rawahu min tariq Hammad an ibn Jud'an bihi wa kullu minhuma yushiru ila i'lal riwayat al-hadith min tariq Anas wallahu a'lam. Endi bu zot o'zi Alloh umrlarini uzoq qilsin muhaddislar bir ma'noda. Ya'ni shuning uchun hadis tariqalariga ham ko'p e'tibor qaratyaptilar. Bu yerda Imom Ahmaddan, Imom Ahmad radhiyallohu anhu Hammod ibn Salamaning tariqasidan, Sobit Bunoniydan u kishi Anas ibn Malikdan qilgan rivoyani lafzlarini Ibn Abbosning lafzlariga ihola qilgan ekanlar, Ibn Abbosning lafzlaridan
bo'lgan ekan va buni Muhammad ibn Nasr Marvaziy Ta'zimu Qodir Solatda kitoblarida aksini so'ylagan ekanlar va aytgan ekanlarki, birinchisida Tariq Hammoddan an Sabit Bunoniydan keyin Anasdan va lafzini hammasini o'sha kishining siyoqida keltirgan ekanlar, yuqoridagi rivoyatni siyoqida. Bular hammasi hadis istilohlariga tegishli. Biz hozir darslarida hadis istilohlarida bularni qayta murojaat qilsak, nima haqida gap ketyotganini bilinadi. Lekin hozir bizga muhim emas. Faqat nima uchun buni keltiryaptilar? Hadisning illatlariga ishora qilish uchun. Hadisning orasidagi ba'zilar bu rivoyat zaif, bunisi to'g'ri emas desa, aytyaptilarki, bu illatlarni hammasini yig'ib kelsak, nimaga ko'tariladi oxiri? Hasanga boradi demoqchilar. Summa rawahu an tariq min tariq Hammad an ibn Judon. Keyin yana boshqa Hammadning yo'lidan Judon ibn o'sha Zayd ibn Judondan rivoyat qilingan ekan. Bularning barchasi hadisning Anas ibn Malik radhiyallohu anhu tariqasidagi rivoyatida ilallar borligiga ishora qiladi. Xo'p, kim bor o'rtada? Zayd ibn Judon borlar. Ha. وقد نقل امام قرطبي في تفسيره كلمه جامعه في عصمه الانبياء عليهم الصلاه والسلام عن بعضهم انقلها بطولها بطولها مع ما فيها من تاكيد لما تقدم امام قرطبي رحمه الله تفسيرلارida aytadilar kalimatun jami'a ya'ni to'liq so'zni gapiradilar u so'z nabiy alayhimussalotu vassalomlarning ma'sumliklari to'g'risida, ya'ni yetarli gapni gapirganlar, ularning ba'zilaridan keltirib aytgan naql qilgan ekanlar. Yuqoridagi gaplardan keltirib naql qilib aytgan ekanlarki, uzun jumla tuzib, bulardan yuqoridagi gaplarni ta'kidlaganlar va quyidagi gaplarni gapirganlar. Xo'p. Alloh taolo qad akhbara bi waqa'i dhunubin min ba'dihim ونسبها إليهم وعاتبهم عليها فأخبروا بذلك عن نفوسهم وتنصلوا منها واستغفروا منها وتابوا وكل ذلك ورد في مواضع لا يقبل تأويل جملتها وإن قبل ذلك أحدها وكل ذلك مما لا يزري بمناسب بهم وإنما تلك الأمور التي وقعت منهم على جهة الندور وعلى جهة الخطأ والنسيان. خوب توختين. خوب إمام قرطبي aytadilar. Albatta Alloh subhanahu va taolo payg'ambarlarning ba'zilaridan gunoh voqi bo'lganligining xabarini aytgan bizga. O'sha gunohning nisbatini ularga bergan va ularga nisbatan itob. Itob degani taniga o'xshagan. Bir narsani qilgan ularga nisbatan va akhbaru bidzalika an nufusihim ularning nafslaridan voqi bo'lganligini xabarini bergan va tanassalu minha degan bo'lganligini aytayapti. Qutulganligini ham aytgan. Gunoh haqida ularga lug'atda gapiryapti, ularga nisbat beryapti Alloh taolo. Lekin undan poklanib chiqqanliklarini, ya'ni ham xabarini bergan. Ularga istig'for aytganliklari haqida ham, ular tavba qilganliklari haqida ham rivoyatlar kelgan. Demak, umumiy rivoyatlarni hammasini yig'ishtirib kelsak, gunohni nisbat berilgani ham boru, lekin hammasida tavbaga haqida, undan qutulganliklari haqida, uning sababi borligi haqida ham xabar bergan bizga. Mashlarning barchasi bir necha o'rinlarda kelgan jumlasi ta'vilni ko'tarmaydi. Qarasangiz, zunub haqida gap ketyapti. Gunoh haqida gap ketyapti. Va aso adamu robbahu fagova. Gunoh ta'vil qila olmaysiz. Asoni nima ma'nosi bor desangiz, ta'vili yo'q. Gunoh qilgan deb turibdi. Shunaqa gaplar kelgan, jumlani yig'ishtirib kelsangiz, ta'vil qabul qilmaydi. Agar bularni va in qabila zalika ahaduha, agar ularni har bittasini alohida qabul qilinsa, ta'vilni nima qilmaydi? Ko'tarmaydi, sig'maydi ularga. Va kullu zalika mimma yuzri bi munosibihim. Lekin barchasi bularning barchasi payg'ambarlarning mansablariga munosib shaklda nisbat beriladi. Yuzri o'zi gunoh ma'nosi, yuklash ma'nosi. Ularga o'zlariga munosib yuk sifatida yuklaniladi. Innama tilkal umur, chatga keldikmi? Innama tilkal umur allati waqa'at minhum ala jihatin nudur. Bularning barchasiga yaxshi qarasangiz, nodir vaziyatlarda bo'lgan. Har doim sodir bo'lmagan.
Ba'zan nodir vaziyatlarda u kishilardan sodir bo'lgan deyiladi. Ya'ni ala jihatil xato va nisyon. Xato yoki nisyon jihatidan sodir bo'lgan. Xato nisyonni tepada Muti'i rahimahullohni matnlarida o'qidik, nima edi? Xato nisyon gunohga nisbat berilmaydi o'zi. O'qing. Yoki bir ta'vil borki, ta'vil bor qolganlarida. Ularni nima deymiz? Shunga chaqir, ya'ni turtki bor. O'sha turtki borligi uchun bu ishni qilishgan. Xo'p. O'qing, kim o'qiydi? Sahiyaga nisbat ila g'oyrihim hasanat. Ila g'oyrihim. Ila g'oyrihim hasanatun. Fi haqqihim sayiatun bi nisbati liman asibihim. Endi o'sha hodisalarni agar payg'ambarlarga nisbatan shakllantirilsa, gunoh deyilyapti. Boshqalarga nisbatan aytilsa, nima bo'ladi u? U hasanat hisoblanadi. Chunki payg'ambarlarga munosib shaklda ya'ni muomala qilinsa, ularga buni yarashtira olmaysiz. Payg'ambar bo'lib turib shuni qilganmi deyishlikka tortadi odamni. Ya'ni bizda haqqimiz yo'q. Agar gunoh deydigan bo'lsak, payg'ambarlarga nisbatan aytilyapti u. U gunoh biz ishlatadigan gunoh tariqasidagi gunoh emas. Qadrlarining ululigi, ya'ni ulug' maqomda ekanliklari uchun ularga nisbatan gunoh deyilyapti. Murovidu davob. Chunki ba'zida vazirga tanbih beriladi otboqarga rahmat deyishdan keyin. Otboqar misol uchun bir ishni qildida, unga nisbatan rahmat baraka top deyiladi, tepaga kelib turib vazirga san kallang bormi, nima qilding buni, san buyurdingmi bunga deyiladi. Vazirga nisbatan qiladigan muomala otboqarga nisbatan maqtov bo'laveradi. Tushundingizmi? Ha. Qiyomat mavqifida mana shu narsalardan ularga shafqat qilinadi. Xo'p. Ularga nisbatan, ya'ni qiyomat kunida omonlik, salomatlik ma'lum bo'lishi bilan birga. Xo'p. فهم صلوات الله وسلامه عليهم وإن كانوا قد شهدت النصوص بوقوع ذنوب منهم فلم يخل ذلك بمناصبهم ولا قدح في رتبهم بل قد تلافاهم واجتباهم وهداهم ومدحهم وزكاهم واختارهم وزكاهم واختارهم خب دمك ماذا شو حق؟ Junayd rahimahulloh ajoyib bir gap gapirgandilar. Nima degandilar? Hasanatul abror sayyiatul muqarrabin degandilar. Yaxshilarga nisbatan yaxshilik deb nisbat berilgan amal Allohning yaqin bandalariga nisbatan nima deyiladi? Sayyiat deyiladi. Ular Alloh subhanahu va taoloning salomi saloti salomi bo'lsin ularga. Agar nususlar, matnlar, dalillar vorid bo'lgan bo'lsa-da gunohning ularga nisbatan, lekin ularning mansablariga, rutbalariga, ularga nisbatan, ya'ni payg'ambarlik maqomlariga bu halol bermaydi. Ularning rutbasiga qadah yetkazmaydi, ya'ni ta'na qila olmaymiz. Balki talafahum, ular barchasi bu qilingan ishlarni talofatiga yetkazishdi. Ya'ni gunoh deb ularga nisbat berilsa-da, ularni talofat qilishdi, yo'qotishdi. Tushundingizmi? Ularni yo'qqa chiqarishdi. Vajtabahum va hadahum. Alloh taolo ularni tanlab oldi, ularga alohida muomala qildi va hidoyat qildi va ularni maqtadi, ularni pokladi, ularni ixtiyor qildi, ularni poklab vastafahum poklab oldi. Alloh subhanahu va taoloning saloti salomi ularga bo'lsin. Summa zalat tayyibu tayyiban min aqli kalamil imamil qodi Abi Bakr ibn al-Arabi rahimahullohu jami'an fi ahkamil Qur'an 'inda qawlihi Xo'p. So'ngra xushbo'ylik ustiga xushbo'ylik, go'zal gap ustiga go'zal gap keldi Imom Qodi Abu Bakr ibnul Arabiy rahimahullohdan. U kishini Ahkomul Qur'on degan kitoblari bor, Termiziyga sharhlari ham bor. Orizatul Ahfazi shu kishiniki. Demak, Ibnul Arabiy bilan Ibn Arabiyni farqi bor. Ibnul Arabiy bu kishi qozi, mujtahid, o'z zamonasida ijtihod bilan Molikiy mazhabini eng kuchli allomalardan hisoblanadi.
bu kişi doğrusu da hiç kim hiç kanday tane taşlam kılalmaydı. İbn Arabi, Endelusi, Rahimahullah, biz bu kişi hakları da tasavvuf namayandalardan bugün deyimiz. Lekin tane yetkazganlar var. Muhyiddin İbn Arabi. O kişiye tanene, o kişinin ikide kitapları meşhur. Futuhatul Mekkiye bilen Hususul Hikem degen kitapları var. O şey Futuhatul Mekkiye Hususul Hikem'de keyinçelik yani hulul, vahdatul vücud meselesini şu kişi kotergen, felsefede şu kişi dastlab bu işlerini kozgagen deyip haddeden aşken adamlar o kişinin kafir, mulhid, murtadke çıkargen. Kaldıram, şuna kadar çıkardıkanlar var. Lekin o kişinin tarafını aladıkanlar, Avliyaullah, peygamberlik, onlardan kim olsa şu kişiye kelerdi de, bunlar hem haddeden aşken. Biz orta yolda telleyimiz, ne deyimiz? Bu kişinin asarları da cüdü çıralı gepler var. Ve o kişinin ilmi müdafaa kıladıkanlar, vahdatul vücud hakkındaki geplerinin bir ortası İbn Arabi'ye tekişliymez. Kitaplarına koşulgen das deyişken. Das, koşumça. Koşup bu işlik. Degen müdafaa kılışken. Biz ustazlarımıza aytardılar ki İbnül Arabi, İbn Arabi, Muhyiddin İbn Arabi hakkında dilimizi uzatmayımız, işini Allah'a havale kılamız, yakışılıklarını kabul kılamız. Kullarda cüde katta adam Müslüman bugün. Cüde katta cemaat. Bu kişinin hadırgı künde o şey İbn Arabi'ni bu bana Fikhl Akbar'ın şarkıda Kunevi kelede, Kunevi. O şey Kunevi İbn Arabi'ni Fususul Hikem'ini şarkılayan adam. O kişinin felsefi kararlarını şer'iyleştirgen adam yani. Kunevi. Yani onun başka adamlar tamamından lazım kelam deydi. Aytken gepeden kep çıkan manadagi tankıtlarını hemmesini yokka çıkargen. Kunevi onu şer'iyleştirip şarkını kıygen. Ve şunun için biz aytemiz ki işleri Allah'a havale şer'iyetke muvafık bugün gepleri şer'i noktayı nazardan alın uğradı. Tasavvuf namayandalardan bulgen elbette. O şey anakanı Osmanlı hilafatını başlanışlıgıdaki şahslardan bulgen. Esasın bu anı namış olurdu. Yani hakikat bu anı ya kinada tokuma mı? Ya kinada anca obraz tokumaları köp. Lekin şahı bu gelmiş ya. Ya doğrusunu ben bilmiyim ben bunlar bilen. Lekin fikri manada o şey yani tasavvufunu tasir küçü davlat kuruşlukta ularga kol kelgan yani. Cemiyetler içi de o'sha İslam tarihi de ta Usmoniy xilofati yiqilgunga kadar cemiyet tepesinde turgan amirler, padişahlar, halifeler barchasi tasavvuf namoyondalari bilan maslahatlashgan. Barchasi, barchasi bir ortasida tasavvuf alohida bo'lmagan. Oxirgi o'sha Usmoniy xilofat yiqilgan paytida bu Saudiya mamlakatining oilasi tasavvufni mutlaq inkor qilib, ular tuzgan jamiyat tasavvufga dushmanlik, Maturidiyga dushmanlikni boshlagan. Asli qolgan hammasida tasavvuf bor. Hattoki hozirgi Turkiyaning hozirgi iqtidori Naqshbandiy tariqatining odamlari. Bular barchasi Naqshbandiy tariqatining shayxlarining ichidan chiqqan odamlar. Hammasi bog'liq. Hammasi borib virdi bor. Zikri bor hammasini. Muqobalasi bor hammasini. Ya'ni tasavvufni inkor qilishlikni faqat bitta oilani himoyasi uchun jon kuydiradi. O'sha atrofidagilar borki, bugun salafiylik tushunchalari bitta oilani himoyasi uchun qilishadi bu ishni. Vaholanki tasavvuf butun tarix bo'yicha turibdi. Butun tarix bo'yicha. Shuning uchun Ibn Arabiy haqida gap kelganda aytayapmiz, Ibn alif lomsiz. Muhyiddin Ibn Arabiy tasavvuf namoyandalaridan. O'rta yo'l shu. Mu'min bo'lgan, musulmon bo'lgan o'z zamonasining ahli ilmlaridan kalom, albatta kalom ilmi juda qattiq rivojlangan paytlarda chiqqan odamlar, Hususul Hikam, Futuhatul Makkiya kitoblari turibdi. Sharhlaydiganlar ham bor hozirgi kunda. Sharhini o'qisangiz, ancha chiroyli, go'zal tavsiyalar bor. Lekin o'sha vahdatul vujud masalasini unga nisbat bersa, shogirdlari aytadiki, u kishiga tegishli emas bu gap deyishadi. To'qilgan, ularga nisbatan tuhmat deyishadi. Lekin tuhmat emas, aniq bu aytgan degan gapni salafiylar aytadi. Lekin tarixda ham aytganlar bor. Masalan, Ibn Arabiyni juda yomon ko'rgan odamlardan bittasi Ibn Taymiya. Bugungi salafiy tushunchalar hammasi Ibn Arabiyni Ibn Taymiya orqali yomon ko'rishadi. O'sha kishi yozgan kitoblarida Ibn Taymiya qattiq tanqid qilganlar. Undan tashqari anaqa ham
İmam Rabbani ham juda qattiq tanqid qilganlar. İmam Rabbani tasavvufning eng katta namoyandalaridan bu kishi ham Ibn Arabiy to'g'risida Futuhot Makkiya bizga kerak emas, bizga Madinaning shariati kerak deganlar. Tanqid qilibdi. Bu degani sen bizga Makki Futuhot emas, Madina shariatni keltir bizga, falsafani yig'ishtir deganlar. U kishi ham shunaqa tanqid qilganlar. Ya'ni bu tanqidlarga kirishmaymiz. Men hozir Ibnul Arabiy, Abu Bakr Ibnul Arabiy Malikiylardan Tafsirul Ahkom degan kitoblari bor. Tuhfazul Ahfazi u kishiniki emas, Muborak Furiyniki. Bu kishiniki Oridatul Ahfazi Termiziyga sharhlari bor. Bizga o'sha Ibn Arabiyni nimasini misolan keltirishadi Ahkom kitoblarida. Ibnul Arabiyni. Bu kuchli odamda buni hech kim hech narsa deya olmaydi. Ya'ni kuchlik ahli sunnani ulamolaridan. Shu kishi Alloh subhanahu va taoloning summajtabahu robbuhu fataba alayhi va hada oyatini tafsirida aytgan ekanlarki, ya'ni Odam alayhissalom haqlarida. So'ngra Alloh taolo u kishini tanlab oldi. Ijtibo tanlab oldi. Robbisi va tavba qildi, tavbasini qabul qildi va hidoyat qildi. Xo'p. لا يجوز لأحد منا اليوم أن يخبر بذلك عن آدم إلا إذا ذكره في أثناء قوله تعالى عنه أو قول نبيه صلى الله عليه وسلم فأما أن يبتدئ ذلك من قول نفسه من قبل نفسه فليس بجائز لنا في آبائنا فليس بجائز لنا في آبائنا أدنين إلينا آبائنا أدنين إلينا مماثلين لنا مماثلين لنا فكيف في أبينا الأقدم الأعظم الأكرم النبي المقدم خب أيتيبت لكي الله سبحانه وتعالى ثم اجتباه دده ثم اجتباه ربه ربه اجتباق تلب الله فتاب عليه تابسنا قبول قلد وهداية قلد دده ما دده إنده هيچ كمجة بغن ديبت لر Qozi Iyos, Abu Bakr ibn al-Arabiy. Bugun hech birimizga odam otamiz to'g'risida bu gapni gapirish joiz emas. O'zimizdan o'zimiz gapirish joiz emas. Mabodo gapirish majburiyati tug'ilsa, oyatda kelgan gapni aytamiz xolos. Allohning kalomidagi oyatni o'qiymiz xolos. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning bu haqida kelgan sahih hadislarni o'qigandagina gapiramiz xolos. Lekin o'zimiz o'zimiz jihatimizdan hech qanday oyat o'qimasdan, hadis o'qimasdan o'tirib olib, odam otamiz xato qilganda deyishimiz joiz emas. O'zimizdan gapirishimiz joiz emas. Oyat o'qisak o'qiyveramiz, oyatda keldi, hadis bo'lsa o'qiyveramiz. Chunki hadis oyatlarda uning ijtibosi ham, tavbalari ham va hidoyatlari ham zikr qilinyapti. Va buni haqli bo'lgan zot gapiryapti. Biz o'zimiz tomonidan gapirishimiz joiz emas. Nimani xalq o'rtasidagi boru bizni birinchi yaralimiz otamiz o'zini xato qilgan noto'g'ri endi odamzod shunaqa yo degan gaplar yo'q noto'g'ri undoq demasdan o'zi inson xatokor hadis bor kunni bani adam xattoun xayrul xattoina tawwabun u boshqa bu yerda shunaqa deyaptilar ya'ni Allohning oyatini o'qiyotganda odam alayhissalom haqida gapirsak o'sha bo'lgan hodisa joiz ekan nabiy alayhissalotu vasallamning hadislaridan kelib qolsa o'qisak joiz ekan. Min qibali nafsihi. O'zimiz tomonimizdan uni ibtidoiy qilib boshlashimiz joiz emas. Falaysa bijaizin lana fi abaina al adnayn ilayna. Eng yaqin ota-onamiz haqida bunaqa gapirish joiz emas o'zi. To'g'rimi? Bizning haqiqiy ota-onamiz, eng yaqin ota-onamiz haqida bizga bog'liq bo'lib turgan, biz bog'liq bo'lib turgan ota-onamiz haqida bu gapni gapirish joiz emas. Qanaqasiga endi eng muqaddam payg'ambar mukarram azam bo'lgan eng aqdam bo'lgan odam otamiz haqida bu gapni gapiramiz to'g'ri emas xo'p o'qing davomini allazi azarahullohu subhanahu va ta'ala va taba alayhi va g'afara lahu va holanki u zot odam otamizni Alloh subhanahu va taolo uzrlarini keltirdi va u kishini tavbalarini qabul qildi va gunohlarini kechirdi agar gunoh nisbat bo'lsa. Xo'p. Degan ekanlar. Oxir safhati tariyati ta'kidan li hadha qila inna adama alayhi salam abun wa laysa ta'miru ta'yiruhu min birrihi allau kana mimma yu'ambaru yu'ayyaru bihi ghayruhu.
فإن الله تبارك وتعالى يقول في أبوين الكافرين وصاحبهما في الدنيا معروفا. وصاحبهما في الدنيا معروفا. ولهذا إن إبراهيم عليه السلام لما قال له أبوه وهو كافر لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك، فكيف بأب هو نبي قد اجتباه ربه وتاب عليه وهداه. Sonra Kurtubi rahimahullah aytadılar ki o'sha oxirgi safhada ta'kidan ya'ni mana shu yuqoridagi Abu Bakr ibn al-Arabiy rahimahullohning gaplarini ta'kidlab aytadilarki, aytish shunday gap bor. Albatta, Odam alayhissalom kimlar? Otalar. U kishini ayblash, ota-onaga yaxshilik qilish jumlasidan hisoblanmaydi. Agar boshqa odamni, ulardan boshqalarini ayblash kabi, boshqalarni ayblash kabi Odam alayhissalomni ayblash bir jihatidan, ya'ni ota-onaga yaxshilik qilish jihatidan hisoblanmaydi. Chunki Alloh subhanahu va taolo hattoki kofir bo'lgan ota-ona haqida tavsiya berib aytdiki, va sohibuhuma fid dunya ma'rufa dedi. Ota-ona shirkka buyursa, shirkka itoat qilishlik yo'q dedi, fala tuti'huma dedi, lekin davomida nima dedi? Va sohibuhuma fid dunya ma'rufa. Dunyoda ma'ruf yo'l bilan ularga musohaba qiling, sohiblik qiling. Va lihada, shuning uchun Ibrohim alayhi salatu vassalom lamma qala lahu otalari u kishiga kofir holatida edi. Aytdiki, agar bu da'vatingni to'xtatmasang, tavhid haqida gapirishni to'xtatmasang, seni toshbo'ron qilaman, albatta oldimdan haydayman. Yo'qotaman seni. Deganda Ibrohim alayhissalom kofir otaga nima dedilar? Salamun alayk. Senga salom bo'lsin dedilar. Fa kayfa bi abin huwa nabiy. Endi kofir otasiga ki salamun alayk deyapti. Kofir otagaki yaxshilik bilan ergashlikni aytyapti Alloh taolo. Endi payg'ambar bo'lgan otamiz haqida gap ketyapti-ya. Alloh taolo u kishini tanlab oldi deyapti. O'zim tanlab olganman deyapti. Undan keyin tavbasini qabul qilganman, hidoyat qilganman deb turibdi. Bu zot haqida biz ibtidoiy jumla tuzishdan hayo qilishimiz kerak. Mana shunaqangi gap bo'lsa, shunaqa deyish kerak. Masalan, ba'zilar aytadiki, nima deydi? Shunaqa maqol bor, eshitganmisizlar? Gap unda emas, bug'doyda degan. Nima degani shu? Bug'doy yeb qo'ydi-yu, o'shanga deydi. Odam alayhissalomga ta'na qilinadi. Bu ta'na bizdan bo'lishligi joiz emas. Endi Musa alayhissalom bilan Odam alayhissalom to'g'rilarida sahih Buxoriyda naqa bor? Tortishuv bor, hujjatlashuv. Uni o'rni kelganda gaplashamiz. Xo'p. أختم الحديث عن خوارم العصمة بكبائر الذنوب وصغائرها لا بد من الكلام عن قول الله تعالى في أول سورة الفتح أستعيذ بالله إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا ذلك أن الآية صريحة اللفظ بنسبة الذنوب متقدمة والمتأخرة إلى النبي صلى الله عليه وسلم ولا سيما أن المفسرين نقلوا نقولا عديدة فيها إثبات هذا المعنى من قريب أو بعيد عن ابن عباس ومجاهد وعطاء الخراساني ومقاتل ابن سليمان والثوري ومنها ما هو من أقوال المفسرين كالزمخشري. خب خوارم العصمة payg'ambarlarning gunohlariga halol yetadigan gaplar haqidagi jumlani, mavzuni yakunlashdan oldin. Katta gunohmi, kichik gunohmi, bularning hammasini halol beruvchi narsalar haqida gapirishni tugatishdan oldin Alloh subhanahu va taoloning Fath surasini avvalida keltirgan oyatlari haqida gapirmasak bo'lmas. Ularni ham gapiraylik. Alloh taolo aytadiki, a'udhu billahi minashaytonir rojim. Albatta biz sizga ochiq oydin fathni berdik. Inna fatahna laka fathan mubina. Ochiq oydin fathni berdik. Liyaghfira lakallohu ma taqaddama min dhanbika va ma ta'akhkhar. Avvalgi va keyingi gunohlaringizni Alloh kechirganligi sababli. Va yutimma ni'matahu alayk. Sizga ne'matini tamomiy to'la to'kis qilib berganligi
sababli va yahdiyaka siratan mustaqima va sizni eng to'g'ri mustaqim yo'lga hidoyat qilganligi sababli va Alloh taolo sizga aziz quvvatli nusratni berganligi sababli degan oyat. Mana shu oyatda sarih lafz bilan gunohni avval va keyin hayot, mutaqaddam va mutaaxir hayotingizga tegishli bo'lgan gunoh deyapti. Gunohni nisbat lafzi bilan kelyapti. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga. Xossatan mufassirlar mana shu oyatning ostida bir qancha naqllarni rivoyat qilishgan, naql qilishgan. Bunda nima deyishgan shu naqllarda? O'sha gunohni uzoqdan, yaqindan aloqador bo'lgan mavzularni rivoyat qilishgan. Gunohga tegishli. Ibn Abbosdan, Mujohiddan, Atol Xurosoniy, Muqotil ibn Sulaymon, Imom Savriydan, Sufyon Savriydan va mufassirlardan ham bunga o'xshagan rivoyatlar keltirilgan, xuddi Zamaxshariy keltirgan misollarga o'xshagan. Xo'p. وقد تكفل بجمعها الإمام السبكي رحمه الله فأوصلها إلى 12 قولا ونقدها وكأن ذلك في تفسيره الدر النظيم في تفسير القرآن العظيم الذي توفي قبل إكماله. خب إمام السبكي رحمه الله mana shu rivoyatlarning hammasini bir joyga jamlashlikka uringanlar, harakat qilganlar, bularni 12 ta ekanligini keltirganlar va ularning tanqidini ham aytganlar va buni tafsirlarida Ad-Durrun Nazim fi Tafsir Qur'anil Azim degan tafsirlarida keltirganlar va bu tafsir oxiriga yetmay qolgan ekan-a, vafot etib qolganlar. Ha. Va naqala kalam boshqa qissa o'qing. Va naqala kalamahu As-Suyuti rahimallohu ta'ala fi juz'ihi al-muharrar fi qawlihi ta'ala yaghfir lak Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ta'akhkhara min makhthutihi anqul wa hiya fi khamsi safahatin wa dammanaha al-'allamatu ash-shaykh Yusuf an-Nabhani rahimallohu ta'ala fi kitabihi Jawahirul Bihar. Xo'p, qarang endi. Xo'p, Imom Suyuti o'sha kalomni naql qilib va Imom Suyuti ko'pincha Subkiydan naql qilar ekanlar o'zi ko'p gaplarni. O'zlarini o'sha Al-Muharrar fi qawlihi ta'ala Alloh subhanahu va taoloning liyaghfira lakallohu ma taqaddama min dambika va ma ta'akhkhar oyatini muharrara, ya'ni tahririy ma'nosida, ya'ni tahririy ma'nosi nima? Undagi ma'nolarni yechish uchun bag'ishlangan bobda o'sha nima deymiz? Maqtuta qo'l yozmadan naql qilgan ekanlarki 5 ta safhani. Alloma Shayx Yusuf Nabahoni bu mana Yusuf Nabahoni emas, Hizbiylarning kattasi. Nabahoni bu boshqa odam. O'zlarini Javohiril Bihor degan kitoblarida keltirgan ekanlar. Undagi tahrifotlardan ko'p ba'zilarini nima isloh qildim degan ekanlar. Xo'p. Qawluhu fi tafsirihi qad ta'ammaltu hadha al-kalama ya'ni qawluhu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara bi dhihni ma'a ma qawluhu wa ma ba'dahu fa wajadtuhu la yahtamilu illa wajhan wahida wa huwa tashrifu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam min ghairi an yakuna hunaka dhannun walakinahu uridu an yastaw'iba fi al-ayati jami' Xo'p. Imom Suyuti Subkiydan naql qilganlardan bittasi o'zlarining tafsirlarida aytgan ekanlarki, mana shu kalom, ya'ni ma taqaddama min zambika va ma ta'akhkhar, o'tgan va keyingi gunohlaringizni kechirish uchun degan ma'noni ta'ammul qilib, o'ylab, fikrlab zehnimda faqat bitta ehtimolni topdim degan ekanlar. Bu ehtimol nima? Mana bu gap Nabiy alayhi salatu vasallamga aytilishligi Nabiy alayhi salatu vasallamning sharaflari uchun o'zi aslida. Nabiy alayhi salatu vasallamda gunoh bo'lmasdan turib, avvalgi keyingi gunohlaringizni kechirdim degani sharaf payg'ambar alayhi salamga. Va lekin mana shu gapni, ya'ni sizni avvalgi keyingi gunohlaringizni kechirdim deyishni
ichida o'z ichiga oladigan narsa oyati karimada. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga uxroviy va dunyoviy ne'matlarning hammasi turi payg'ambar alayhi salomga berilganligini iroda qilinyapti bu yerda. Xo'p. Vahiy shay'an salbiyatun va hiya gufronu zunubi va subutiyatun va hiya la tatanaha ashara ilayha bi qawlihi va yutim ni'matahu alayk va tami'u ni'ami dunyaviyyati. Bo'ldi. Xo'p. O'sha uxroviy va dunyoviy ne'matlar ikkita bo'ladi. Salbiy, ya'ni o'sha gunohlar aytibdi-da, ha? Uxroviy va dunyoviy ne'matlarning maqomiga, ya'ni eng sharaf ma'nosiga, ne'mat ma'nosida tushunishimiz uchun uni ikkiga bo'lamiz. Ya'ni ikki xil ikkita narsada bo'ladi. Salbiyisi nima u? Gunohning kechirilishligi. Gunoh qilinsa keyin kechiriladi. Bu salbiy. Ikkinchisi subutiya, u tugamaydi ya'ni. Ha, uni nihoyasi yo'q. Mana shunga ishora qilib Alloh taolo va yutimma ni'matahu alayk va sizga ne'matini tamomila qilib berdi dedi. Barcha dunyoviy ne'matlar ham ikkiga ikkita bo'ladi. Diniy, ha, o'qing. Diniya ashara ilayha bi qawlihi va yahdika sirata mustaqima va dunyaviyya va in kana al-maqsud biha ad-din va hiya qawluhu va yansuraka Allahu nasran aziza va qaddama al-ukhrawiyya ala ad-dunyaviyya va qaddama fi ad-dunyaviyya ad-diniyya ta'riha taqdima lil ahami fal ahami. Xo'p. Demak, o'sha diniy bo'lgan ne'mat nima edi? Yahdiyaka sirata mustaqima. Sizni hidoyatga, ya'ni eng mustaqim yo'lga hidoyat qildi. Dunyoviysi va inkanat maqsud biha din, dunyoviyda ham agar maqsad din ne'mati deyilsa, dunyoda ham din berib ne'mat sifatida payg'ambar alayhi salatu vasallamga sharaf berilgan bo'lsa, chunki dinning ne'matligi boshqa oyatlarda bor. Al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati. O'sha dinning ne'mat ekanligiga ishoralar bor boshqa oyatlarda ham. Bu endi masalan va yansurakallohu nasran aziza. O'sha din maqsadi yo'lidagi nusrat payg'ambarimizga berildi. Bu ham payg'ambarimizga sharafmidi? Sharaf. Alloh taolo uxroviy ne'matni dunyoviy ne'matdan muqaddam qildi. Va dunyoviyni dunyoviyga diniyni ne'matni nima qildi? Boshqa ne'matlardan ko'ra muqaddam qildi. Chunki nimaga bo'tda taqdiman lil ahammi fal aham. Muhim narsani avval zikr qilish qoidasi bo'yicha. Birinchi muhim, keyin undan sal mundarog'i zikr qilganga o'xshagan. Xo'p. Fantazim. Fantazama. Qodiron nabiy sallallohu alayhi va sallam bi itmami anwa'i ni'ami llahi mufarraqati fi ghorihi va li hadha ja'ala zalika ghoyatan lil fath al-mubin allazi azzamahu wa fakhamahu bi isnadihi ilayhi bi nun al-azamati wa ja'alahu khassan bin nabiy sallallahu alayhi wa sallam bi qawlihi lak. Xo'p. Nabiy sallallahu alayhi wa sallamning qadrlarini Allohu akbar Allohu akbar. Xo'pdan bo'ldimi? Allohu akbar Allohu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم حي على الفلاح
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة وصلاة القائمة آتي محمد المسلم وبعث مقام محمد إنك لا تخلي خب دمك نبي صلى الله عليه وسلم جاء qadrlarini ya'ni u kishining qadrlarini intizom bilan ya'ni tartib bilan ne'matning tugaliga yetishligini zikr qilyapti. Alloh taolo u kishiga turli tuman ne'matlarni tartibini ham keltiryapti. Mana shuning uchun ham Alloh taolo Fathul Mubinni eng cho'qqida zikr qilyapti. Nima qilyapti? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna fatahna laka fathan mubina. Eng katta ne'matning g'oyasini buni aytyapti Alloh taolo. Keyin uni ulug'layapti va bu fathning ulug'ligini zikr qilarkan nunu ta'zim bilan zikr qilyapti. Nunu ta'zim nima edi? Jam sig'ada keladi-yu ta'zimni iroda qilinadi. Ko'pchilik so'raydi, masalan, nimaga biz Allohni yakka deymiz-u sansiraymiz deydi o'zbekchada hamda. Nimaga Qur'onda inna fatahna laka fathan mubina deyapti yoki inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Biz Qur'onni nozil qildik zikrni biz muhofaza qilamiz. Biz fath berdik. Nimaga biz desa, o'sha nun ta'zim o'sha. Doim jam sig'ani ifoda qilavermaydi. Allohning yakkaligini isbotlash uchun san deymiz. Allohga siz desak, siz jam sig'i ehtimoli ham bo'lib ketadi. O'shaning uchun biz o'zbekchada san deymiz. Lekin arab tilida Qur'oni Karimda jam sig'a kelsa, Alloh subhanahu va taolo biz deb zikr qilsa, uni ta'zim nuni deyiladi. Masalan, sizlaganda hurmat qilasiz-ku, ulug'lash ma'nosi bor. O'sha ne'matning ulug'ligini ifodasi uchun bulog'olar o'sha joyda innani alohida ta'kidlaydi. Fathning ne'mati ulug'ligiga ishora bor. Inna fatahna laka fathan mubina. Tushunarlimi? Xo'p, va yana liyagfira dagi sizni gunohingizni kechirdi degandagi oldingi keyingidagi ni xoslash bor laka bilan. Laka faqat sizga lom lil xusus, maxsus uchun keladi. Payg'ambarimizga xos bu. O'zlariga tiriklik paytlarida yoq oldingi keyingi gunohlaringiz kechildi deyapti. Yana bu joyda sizni gunohingiz kechirildi, avvalgisi degani bilan keyingisi degani Rasulullohni asli gunohsiz ekanlariga dalil shu oyat. Farazan bor deyilsa ham Alloh taolo uni yo'qqa chiqarib qo'yibdi bu oyat bilan. Buni ham boshqa joylarda keltirsalar kerak. Qani o'qing-chi. Keyin siz o'qing. قال أي السكي وبعد أن وقعت على هذا المعنى وجدت ابن عتية قد وقع عليه فقال في تفسيره وإنما المعنى التشريف بهذا الحكم ولو لم تكن له ذنوب ذنوب البتة وقد وفق في ما قال انتهى كلام السكي رحمه إمام سبكي أيتد لار مانا شو فكر مانجا كيغاندين كيين من بو فكرنه Ibn Atiyyada ham topdim. U kishining tafsirlarida bor ekan deyaptilar. U kishi aytgan ekanlarki, mana shu oyatning ma'nosi aslida bu hukm orqali payg'ambar alayhi salatu vasallamning sharaflarini ulug'lash. Walau lam takun lahu zunubul battata. Garchi payg'ambar alayhi salamda albatta bir gunoh bo'lmasa-da, bu oyat u zotning sharaflarini ulug'lash uchun keldi. Vaqat bu fiqa fiha fima qala intaha. Demak, batahqiq mana shu aytgan gapga muvofiq keldi deydilar. Imom Subikiyning gaplari shu joyda tugadi. Bitta abzas o'qib qo'yalik ana. Ha. Summa qala Suyuti rahimahulloh va qala ba'du al-muhaqqiqin al-maghfiratu huna kinayatun 'anil ma's anil ismati fa ma'na sa'id billah yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. ليعصمك الله فيما تقدم من عمرك وفيما تأخر منه وهذا القول في غاية الحسن وقد عد البلغاء من أساليب البلاغة في القرآن أن يكن عن التخفيفات بلفظ المغفرة والعفو والتوبة كقوله تعالى عند نسخ خب قيام ها
İmam Suyuti rahimahullah aytadılar ki, bazı muhakkikler ayetlerinin tafsirlerindeki bunga o'xshagan bizning aqlimizga ishkol keltirishi bo'lgan gapni tahqiq qilganlar aytishadiki, bu oyatdagi liyagfiradagi mag'firat kalimasi gunohsizlikdan kinoya. Liyagfiralaka degani liyasimaka degani. Sizni gunohingizni kechirdi degani sizni gunoh qilishlikdan saqladi degan ma'nodan kinoya. Deyaptilar. Ya'ni liyasimakalloh fima taqaddama min umrik. Avvalgi o'tgan umringizdagi gunoh qilishlikdan Alloh sizni saqladi. Hadislar buni quvvatlaydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bir to'yda o'yin kulgu bo'lib turganda bormoqchi bo'lib azm qilganlarda uxlab qolganlar. Alloh taolo saqlaganlardan bittasi. Juda ko'p joylarda ham Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan o'sha saqlanishligiga kinoya deyaptilar. Yoki keyingi umringizda ham payg'ambar alayhissalom tirikliklari paytida aytilyapti bu gap. Va Alloh subhanahu va taolo tomonidan aytilyapti. Alloh subhanahu va taolo uchun o'tgan zamon, kelasi zamon bormi? Yo'q. Nima uchun u o'tgan, kelasi zamonda gapiryapti desa, bandaga nisbatan. Payg'ambar alayhissalom o'tib ketdilar. Bu katta bir mo'jiza. Mutlaq payg'ambar alayhissalotu vasallamga gunohini hech kim nisbat bera olmaydi. Hayotlarini ko'ring, o'qiydi. Eng ko'p hayoti o'rganilgan zot Nabi alayhissalom. Hatto uylarini ichlarida nima ish bo'lganlarigacha rivoyat bor. Bu bunaqa odam yo'q. Dunyodagi hamma dohiyning hayoti mavhum bo'ladi. Bilmaysiz kimligini. Gitler kimligini bilmaysiz. Hozir ham tirikmikin deb yuradi ba'zilar. Bilmaydi kimligini. Oldida odamlar ko'p muddat bo'lmagan buni. Lenin bir paytlar dohiy deyilgan, hozir uni g'irt xoin iflosligi chiqdi. Ya'ni ularning jinoyatchi ekanliklari ma'lum. Dunyoning hamma dohiylari mavhum. Hayotini, ichki kechinmalarini bilmaysiz. Payg'ambar alayhissalotu vasallam uxlaganlari rivoyat bor. Qaysi tomonga qarab uxlaganlari rivoyatlari bor. Hattoki uxlaganlarida ovoz chiqarib xurrak otganlari rivoyatlarigacha bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga nisbatan dunyoda eng ko'p dushman. Qachon bir xatosini topsam, buni men malomat qilar kimdan deb turgan tayyor, ya'ni aqlliklar bor qo'shtirnoq ichida. Lekin topisha olmaydi. Alloh taoloning oyati nima bo'ldi? Isbotini topdi. Tiriklik paytlarida sizni bundan keyin ham gunohlaringizni kechirdik degani, sizni gunoh nisbat beradigan ishni qilmaydigan qilib qo'ydik. Yana ajoyibligi mana shu oyatning bugungi ma'nosi, tafsiri sizga gunoh nisbatini yuklaydiganlarni ham eplolmaydigan qilib qo'ydik degan ma'nosi bor. Liyasimaka shu. Sizni ismat saqladik deyapti Alloh. Saqlaydi. Qiyomatgacha Rasulullohdan ayb topa olmaydi hech kim. Sahih rivoyat kelgan bo'lsa ayb topa olmaydi. Mana bu oyatni ajoyib haqiqatda tafsiri juda go'zal bo'pti deyaptilar o'zlari ham. Va hadal qawlu fi g'oyatil husn. Eng go'zal gap bo'ldi bu. Bulog'olar balog'at uslubi Qur'onda kelgan balog'at uslubida dan sanashadi. Nimani? O'sha masalan mag'firat, afu, tavba kalimalarini yengillatish, yengillik ma'nosida kinoya qilinganlikka. Mag'firat, tavba kalimalari yengillatish ma'nosida kinoya qilingan. Xo'p. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فقرأوا ما تيسر من القرآن خب نسخ قيام الليل قيام الليل فرض ده أول قيام الليل فرض بولده باشده همه كيچقرون تهجد که تروش لگه فرض ایده وشه فرض نه ینگلتش حق دهگه کلیمه تابه بلن کلده الله تعالی ایتی که عوض بلکن شیطان راجیم علم أن لن تحصوه sizlar buni qilolmasligilarini bildi Alloh taolo. O'zi bildirdi. Biz qilolmay qoldik. Bandalar, sahobalar uxlab qoldi. Farziyati qiyin bo'lib ketdi ularga. Alloh taolo fataba alaykum deyapti. Fataba ay tahaffafa alaykum. Sizlarga yengillik qildi. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Qur'ondan muyassar bo'lganinglarni o'qinglar dedi. Ha? Ba'inda nasxi taqdimil sadaqati bayna yadayn najwa. فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم. Xo'p, yana payg'ambar alayhisolatu vasallamni obro'lari, maqomlari, ya'ni oldilarda o'tirishlikka
orzu qilgan kambag'allar ham bor edi. Kambag'al odamni biroz hayotda haligi xijolatligi bo'ladi. Kambag'al odamni qalbi sofroq bo'ladi-da, boy odamda biroz xiyla bo'ladi. Chunki pul topgani uchun hamma narsani qila olaman deydi. Shuning uchun payg'ambar alayhissalomni oldilariga boylar kirib olib, u kishini vaqtini olishaverardi. Keyin Alloh taolo o'sha boylarga jazo o'laroq tuqaddimu bayna yaday najvakum sadaqa dedi. Endi alohida o'tirib gaplashadigan bo'lsanglar, chekaroqqa olib borib pul berib qo'ylaring dedi. Boylar pul to'lab Rasululloh bilan gaplashish kerak bo'lib qoldi. Bir qancha muddat mana shu turdi. Hazrat Ali'dan rivoyat bor-a? 10 dirhamcha pulimni maydalab 10 marta savol so'rab olganman. Bu oyatga men amal qilganman, mendan keyin hech kim amal qilmadi. Mangacha ham hech kim amal qilmadi deganlar. Chunki nasx bo'lgan. Mana bu oyat nasx qildi u kishini. U mana bu hukmni. Fa idlam taf'alu bunday qila olmasanglar, sadaqa berib Rasululloh bilan gaplashishga imkon topa olmasanglar, fatabballohu alaykum. Alloh taolo sizlarga yengillik berdi. Nasx bo'ldi yuqoridagi oyat. Aha. Va inda nasxi tahrim al-jima'i laylat as-siyami. Ta'awwidu billah. Fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhun. Ha, endi Ramazon oyining kechalarida ham roza farz edi dastlab. Ramazon oyining kechalarida ham roza farz edi. Iftorlik bo'lishi bilan iftorlik qilib olish bo'ldi shu bilan yana ertasi kuni ro'zaga ketilardi. Bu kechqurun ayollari bilan muboshara qilishlikni harom ekanligi ham farz edi o'sha paytda, ya'ni harom edi. Keyin buni ba'zilar buzib qo'ydi. Buzib qo'yganligi uchun bu haqida Alloh subhanahu va taolo nasx oyatini nozil qildi. Aytdiki, "Fataba alaykum" degani "fatahaffafa alaykum" o'zi. Sizlarga yengillik berdi. Toba, tobani aynan lug'aviy ma'nosi emas. O'shani keltiryaptilar. Demak, toba yengillikdan kinoya bor ekan Qur'oni Karimda. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga gunoh nisbati aslida nima ekan? Ismatdan kinoya ekan. Gunohsizlikdan kinoya ekan. Ki Alloh taolay aytadiki, sizlarga yengillik berdi, afa ankum sizlarni afu qildi. Fal an endi bashiruhunna yaqinlik qilaveringlar, kechqurungi ruxsat mana shu oyat bilan tushdi, bo'ladi shunda. Yangi joydan keyingi darsdan boshlaymiz. Inshaalloh. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين اللهم علمنا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.